Qashqadaryo bu O'zbekiston tarixida juda katta salmog'i bor viloyat. Qashqadaryosiz biz bironta bir siyosatimizni amalga oshira olmaymiz. Har bir korxona chiqargan mahsulot skladga emas, bozorga munosib bo'lishi kerak. Bozorbob bo'lishi kerak, raqobatbardosh bo'lishi kerak. Hosilni eng kattasi nima? Now. Now degani har bir jamiyatda o'zi zot deydi. U barakani natijasi. O'zbekistonda odamlar uyg'ongan, lekin Qashqadaryo bu uyg'onganda birinchi o'rinda bo'lishi kerak. Tanti, bag'ri keng, zabardast xalqi bor. Qashqadaryo xalqi yaxshi yashashga haqqi bor. Qashqadaryo hisob-kitob nuqtai nazaridan respublikada Toshkentdan ham barqaror bo'lishi mumkin. Bironta viloyatda bunday imkoniyat yo'q. Namuna bo'lish kerak Qashqadaryo. Mana Qashqadaryodan mani niyatim bu. Bitta g'oya Qashqadaryomizni 10 karra yuqori qilish. Biz sog'lom bo'lishimiz kerak hammamiz. Ana shunga juda katta e'tibor berishimiz kerak. Men birinchi kunda aytganman, sog'liq bilan tinchlikni mahkam ushlasak, o'shanda natijaga erishamiz. Ikki kun mana Qashqadaryoda bo'lganim bitta narsa. Qashqadaryoga bugungi vaziyat yarashmaydi. Men Qashqadaryoni boshqacha yaxshi ko'rganim bu bag'ri keng, tanti, g'ururli elmi. Bizni yaxshi yashash vaqti keldi endi.